Olaman desam, размер i to'g'ri kelmaydi. Shim olaman desam, bo'yimga kalta. Bo'yi uzun qizlarda bo'ladigan holatlar. O'rtani koftani olib berib bor. Men yaxshi qiz. Sen menga mana olib berib yubor. Oboma. Rahmat. Menga ham olib berib yubor. U faqat sanlar kiyinaverasanlar, man ham bir marta kiyining. E, qizlar, to'xtalaring. Bir yil deganda endi yig'ildik o'zi. Давай esdalik uchun rasmga tushamiz. Faqat orqada tur, bo'ying uzunmi? E, xudo, nima doim menga shunaqa bo'y past bolalar uchraydi. Haqiqat yo'q bu dunyoda, yo'q, haqiqat yo'q. Sevnur, qalaysan? Noza o'rtoq. Man o'tiraman. Yo'q. Mani bo'yim uzun. Oldiga o'tirishim kerak, orqada o'tirsam tiqilib qolaman. Men orqada o'tirsam ko'nglim ayniydi. Manga mana shunaqa sen tushirmaysanmi? To'xta. O'sha saniki kim haydaydi? Ha. Hammasi bo'yi uzun, bo'yi uzun naynov deydi. Zato bo'yim uzun bo'lsa ham modellarga o'xshayman. Nima kiysam ham yarashib turadi. To'g'rimi, bo'yi uzun qizlar? Element.